Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan 40 kun ichida poytaxt xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat tartibini saqlash maqsadida keng ko'lamli tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirildi. Yurt tinchligi va xalq osoyishtaligini ta'minlash yo'lida o'tkazilgan ushbu tadbirlar boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda tashkil etilib, tizim xodimlarining fidoyiligi, jasorati va professional salohiyatini yana bir bor namoyon etdi. Tadbirlar davomida jami 2433 ta tezkor qidiruv tadbiri o'tkazilib, 1658 ta jinoyat ishi qo'zg'atildi. 924 ta ochilmagan jinoyat fosh etildi. Shuningdek, qidiruvda bo'lgan 258 nafar shaxs ushlandi. 94 nafar bedarak yo'qolgan fuqarolar topildi. Oilalariga sog'-salomat qaytarildi. Giyohvandlikka qarshi kurashish yo'nalishida 558 ta jinoiy holat aniqlanib, noqonuniy muomaladan qariyb 15 kilogramga yaqin giyohvandlik vositalari hamda 99 mingdan ortiq kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari olib qo'yildi. Shuningdek, giyohvandlik vositalarini yashirin ravishda tarqatish bilan bog'liq 23 ta zakladka holati fosh etildi. Fuqarolar, ayniqsa yoshlarning zaharlanishi oldi olindi. Uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashishda ham salmoqli natijalarga erishildi. 483 ta jinoiy holat aniqlandi. 518 nafar shaxs jinoiy javobgarlikka tortildi. Natijada 2 dona pistolet, 9 dona ov miltig'i, 40 dona pnevmatik qurol hamda 163 dona o'q-dorilar daliliy ashyo sifatida olindi. Bundan tashqari, huquqbuzarlardan 492 dona buyumlar, xususan o'tkir tig'li jismlar, kastet va boshqa vositalar daliliy ashyo sifatida olindi. Kiberjinoyatchilikka qarshi kurashish yo'nalishida ham samarali ishlar olib borildi. Ayniqsa, 422 ta kiberjinoyatlarning fosh etilgani fuqarolar manfaatini himoya qilish va zamonaviy tahdidlarga qarshi kurashishda muhim natija bo'ldi. Bu natijalar Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlarining yuksak mas'uliyati, fidokorona mehnati va vatanga sadoqatining amaliy ifodasidir. Ularning sharafli xizmati tufayli poytaxtimizda tinchlik, osoyishtalik va xavfsizlik muhiti yanada mustahkamlanmoqda. Bu kabi tezkor qidiruv tadbirlari tunu kun ravishda olib borilmoqda.